Samarqand Davlat Universitetining fizika va kimyo fakultetlari joylashgan binosi katta va issiqlik yo'qotishga ega. Tashqi ko'rinishi universitet xiyobonining tarixiy ko'rinishiga mos kelmaydi va binoda boshqa kamchiliklar ham mavjud. Ularning barchasini bartaraf etish uchun geofundament masalasi cheklangan jamiyat tomonidan Shaharsozlik kengashining navbatdagi yig'ilishida ishlab chiqilgan loyihani taqdim etishdi. Loyihada binoni rekonstruksiya qilish rejasi ishlab chiqilgan. Loyihachining so'zlariga ko'ra, ushbu bino Samarqand Davlat Universitetining tarixiy rektorat binosi ko'rinishiga soya solmoqda. Rektorat binosi Samarqandning Yevropa qismining noyob binolaridandir. Что мы сделали? Мы взяли некий симбиоз сзади стоящего здания, потом биофака и кеньяза. Получилось нечто среднее, которое будет смотреться единым ансамблем с этими зданиями. Если учесть, что перед зданием ректората в свое время была очень мощная, богатая колоннада, именно на этом месте сейчас располагаются колонны химфака. Когда мы либо проезжаем, либо едем, вот эти 7 метров нам дают, что сзади стоящее здание полтора этажа полноценно видны. Mutaxassislar bino ustunlari bir necha qavatdagi yukka bardosh bera oladimi degan savol bilan yuzlanishdi. Вся нагрузка, сейчас стена убирается, пол же убирается, вся нагрузка на колоннах, правильно? Да. Пояса не убирают. Пояса не убирают. Продольные все пояса остаются. Kengashda qayd etilganidek, bu hali birlamchi konsepsiya hisoblanadi. Loyihachilar barcha kichik detallarni ham hisobga olgan holda loyihani to'liq ishlab chiqishlari kerak bo'ladi. Мы сейчас будем его усилять. Элемент усиления мы уже мы пока не начали. Мы сейчас ждём ваше одобрение. Примерно у нас примерно есть предварительный расчёт, что можно будет его привести в порядок. Но это уже конструктивное решение. Мы решим его и будем обосновывать. Samarqand shahrining Mirzo Bedil ko'chasida joylashgan Smart City shaharchasini qurish loyihasi qayta ko'rib chiqishga yuborilgan bo'lsa-da, umuman MZ Group mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati me'morlar tomonidan yuqori baholandi. Loyihada barcha zarur infratuzilma hisobga olingan. 1250 o'rinli maktab, bolalar bog'chasi, bolalar maydonchasi, xavfsizlik tizimi va yer osti avtoturargohi shular jumlasidandir. Shaharchamizning o'zida bog'cha joylashtirilgan. Maktab joylashtirish uchun shaharcha yaqin qismini joylashtirish belgilangan. Kasbga o'rgatish, nimaga tayyorlash. Xonadonlar soni umumiy yuzada 1900-da. Shular nisbatan parkovkalar sonidan ko'proq joylashtirdik, 1970-da. Yerosti parkovkalar bo'lyapti, o'zida ham parkovkalar tashkillashtirilgan. Kirish qismida bizda dam olish bog'i tashkillashtirilgan. Bularda mana biz zigzagdan mashinasi o'tolmaydi, pazarning yo'q hozir. O'tadi. Mana yo'l tashkil qilingan yo'lda o'tolmaydi. Bu uzoq. Bu uzoq. Mana bu yerga karvon turish kerak. A tak stelim yaxshi ishlangan. Fasadlarni ko'rsa. Panjakent ko'chasidagi Registon supermarketi joylashgan joyda mehmonxona qurilishida qayta qurilish ishlari olib borilishi kerak. Kengash shaharining tarixiy qismida barcha shaharsozlik me'yorlariga rioya qilish bo'yicha o'z tavsiyalarini berdi. Yo'lning bitimisi degan narsa bor. Mana bu yerda mashin, bu yerda mashin. Masalan, mana bu skorostnoy aligniga qarab turib, men aytganman, bitimisiga qarab turib 15 metrdan to 45 metrgacha nima triugolni bitimisiga tushadi. O'sha uchun eski vaqtda o'shani men sal aqlga qilib olganimki, mana bu ko'cha bilan mana bu yerdagi mashin bir-birini ko'rsin. Shaharsozlik kengashida jami 16 ta loyiha ko'rib chiqildi. Tibbiy markaz, mehmonxona, trikotaj do'konini qurish, maktabgacha ta'lim muassasasini rekonstruksiya qilish va boshqalar bo'yicha takliflar ma'qullandi. Qolganlari esa qayta ko'rib chiqilgandan so'ng yana Shaharsozlik kengashiga taqdim etiladi.